Xurshid Davronning Vatan devori haqida she'ri. Bu devorlar bizning yerimiz. Bu devorlar oyoqlarimiz, yelkamizda ona o'lkamiz, ku boyo qirg'oqlarimiz. So'zimizdan devordagi xattosh, ko'zimizdan toshdagi bo'yoq, izimizda yurtdagi har bir qala qasr madrasa cho'nqari. Minoralar qaddimiz bizning. Sardobalar bizning ko'z yoshlar, bitik toshdir. Har biri o'qib poydevorga taxlangan toshlar, bo'lmaganda gar shohsinda. Yoqilganing katta minora, yurak degan nur zaminda yuragimiz g'ururdir. Bo'lmaganda bo'ri amirning toshlarga bitilgan ko'klam hayratlanib tojda sinning viqor bilan to'lmasi ko'krak. Yurmas edik, bunchalar dedik, bo'lmas edi, tanda g'obot bor bo'ladi. Yurakka keldim, bo'lmaganda oddiy g'obot. İmam Buxoriy u Shohi Naqshband, Imom Termiziy u Najmiddin Kubro. Bobolarning ravshan iymoni yuraklarga beradi oro. Biz ularimizni aytmalarasi buncha ko'zimiz osmonlarni titilmas edi, shirin ovozimiz. Ona deymiz vatan vatan. Shu registon shu chanqaqa. Bolalikdan bular bizlarning boshimizda aytmishlar Allah. Vatandir yer ostidan birdan qalin qo'shiq parchasi kabi sellar o'tib ko'zga tashlangan bitik toshlar bolalar qalbi. Qal'alar ko'ksiga botgan o'qlar izlar yarasiga bog' ular uyg'otgan hujur intizor